Ukajon, mana qara, ozgina yirtilgan. Shuni aylantirib, tikib, kiliylab ber, suv o'tmasin, xo'p. Aya, yangisidan apiring. Qaydan olib beraman yangisini? Oyog'i yetishi bormi? Har ikki kunda birda yirtasanlar, ya? Otang o'zi bozorlikka kam pul bergan. Siz bozorlik qilib chiqqancha tikib oling, xo'p? Ukajon, rahmat sizga. Keyin yaqin joylaringiz bormi? Senga kim qarayman deb o'ylab o'tirdi, kiyaver. Kiy ustidan. Aya, ichimdan kiymuvdim, qurmagandi. Aya, bu katta kattaroq ekan. Hech narsa qilmaydi. 3-4 yil kiyasan, yengini shimar, shimingga tig'anoyi tagini. Babbinoyi be. Ay, dugana, mana shularingizni bunaqa razmerdagisi bormi? Bor, bor. Ay, qanchadan? 150. 30 ming beray. Nima deysan? Beling og'rib pul topmayapsan-da. Jim o'tir. Hozir.